Hayotda ko'pni ko'rgan, yillar sinovida toblanib boy amaliy tajriba to'plagan faxriylarning o'git va maslahatlari yoshlar uchun chinakam ibrat maktabi hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan ustoz shogird an'anasini yo'lga qo'yish, faxriylar va yoshlar ishtirokida 3 avlod uchrashuvlarini tashkil etishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Vatanparvarlik oyligi doirasida Toshkent davlat stomatologiya institutida ham ana shunday uchrashuv bo'lib o'tdi. Yangi O'zbekiston armiyasi mamlakat qudrati, yuksak g'urur va sadoqat timsolidir shiori ostida o'tkazilgan mazkur 3 avlod uchrashuvi yoshlarda vatanparvarlik tuyg'ularini oshirishga, vatanga sadoqat, burch va jasorat ruhini shakllantirishga qaratilgan davra suhbatidan boshlandi. Milliy gvardiya faxriylari o'zlarining tajribalari va kasbiy mahoratlari, mashaqqatlarga boy mehnat faoliyatini yoshlarga so'zlab, yaratilgan sharoit va imkoniyatlardan oqilona foydalangan holda ona vatanga sadoqat bilan xizmat qilish lozimligi to'g'risida tushunchalar berib o'tdilar. Bayram kunlarimizda yoshlarimizni, asosan yigitlarimizni bugungi kunda Milliy gvardiyada, qurolli kuchlarimizda amalga oshirayotgan islohotlar haqida yoshlarimizga tushuntirdik. Shuningdek, bolalarimiz juda ham bir harbiy soha haqida o'zlarining tushunchalariga ega bo'lishdi. Mazkur tadbirimiz juda ham bir keskin bahs munozaralarga boy bo'ldi. Chiqishlardan shunaqa bir ta'sirlanishib, talaba yoshlarimiz ruhlanib ketishdi. Haqiqatdan ham vatanparvarlik qanaqa ekanligini, vatanimizni har bir qarich yerlari qay darajada aziz ekanligini his qilishdi. Muddatli harbiy xizmatchilar tomonidan namoyish etilgan ko'rgazmali chiqishlar, harbiy orkestr jamoasining chiqishlari barchaga bayramona kayfiyat ulashdi.